17 ga kirgan. Уже Gentra olish kerak. Mashinani yaxshi ko'radi. Hozir zamon rivojlanib, dunyoviy matohlar zo'r bo'lib ketyapti-yu. Bir qarasa iPhone, bag'i Gentra, 3 ta 7 nomer. Pul kerakmi? Qarasa pul yo'q. Yaxshi tomdan sakrab ko'ti bilan bir tushirdi, miyadan alif ham chiqmadi. Ilm o'qimagan. Ketdim deydi. Shun bilan 14 yil yo'q yigit. Safarga chiqib ketib. O'sha Gentrani olaman deb, o'sha iPhone'ni olaman deb. Ko'ryapsizmi? Bizni yutqizishimiz sekin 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 minusga olib ketib qolyapti. Yutqizishimiz nimada bo'lyapti? Bolalarimizni, yosh avlodni o'qimasligida. Bugun yosh avlodni telefon, internet yeyapti hayotini. Yoshlar, agar mabodo dardingiz telefon, dardingiz internet bo'lib qolgan bo'lsa, o'zingiz uchun bilib qo'ying, umringizni yeyapti telefon. Siz o'zingiz hozir bilmaysiz buni yeyotganini. Poqqa tog'onagandan keyin bilasiz. 20 dan keyin o'tasiz, uylanish kerak, xotin, uni paltosi, uni dorisi, uy joy, ha? Ana o'shanda bilasiz. Ana o'shandagi pushmon endi поздно bo'ladi.